bir daqiqa vaqtingizni ajratishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Men Starhouse keldim. Mana shu joydan uy xarid qilish uchun men 10 yil vaqt sarfladim. To'g'ri, 10 yil umrim ketib qoldi. Lekin sizlarda hozir shunaqa imkoniyat bor. Atiga 5 daqiqa vaqtingizni sarflab, menga Jahongir Xo'jayevga, Binom guruhiga, estradamizning yorqin boshqa yulduzlariga qo'shni bo'lishingiz mumkin. Ertaga 1 kun vaqtingiz qoldi. 2 oktyabr kuni soat 22:00 da Sariq bola shouda masjiddan 47 kvadratli uyni o'ynaymiz. Narx 350 million so'm turadi. Do'stlar, shartlari nima qilasizlar? Mana shu videoga like bosib, do'stingizlarga banglatib yuborasizlar. Mana shu video ostiga istagancha do'stingizlarni belgilaysizlar. Belgilab tashuringlar. Sariq bola shou profiliga o'tib, podpiski bo'limidagi hamma homiylarga bitta qoldirmasdan obuna bo'lib chiqasizlar. 2 oktyabr kuni soat 22:00 da jonli efirda masjidda uyni o'ynaymiz. Qaranglar, propiska bo'ladi o'zingizlarda. Toshkentda uy bo'ladi. Bir sim xarajat qilmaysizlar. Shuna kelasizlar, nomingizga uyni o'tkazamiz, i vse. Uy sizlarga qo'shni bo'ladi. Do'stlar, imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar. Balki mana shu uy sizlarning hayotingizni vashi o'zgartirib olishi mumkin. O'shuning uchun vaqt kelganda gazini bosib olish kerak. Shartlari juda ham oson. Shuna sariq bola shou profiliga o'tib, podpiski bo'limidagi hamma homiylarga obuna bo'lib tashlanglar. O'zingizlarning profillaringizdan, uydagilarning profilidan, tanish bilishlarning profilidan, hamma profillardan qatnashib, nima bo'lsa ham uy yutib olishga harakat qilinglar. Sizlarga ishonaman, gazini bosinglar. Xudo xolasa oranglardan kimdir hozir meni ko'rib turgan inson mana shu uyni yutib oladi va biz bilan qo'shni bo'ladi. Hammaga omad.